Agar siz hushingizdan ketishni xohlamasangiz, bu videoni oxirigacha ko'ring. Agar siz doimiy stressda, ya'ni asab buzarlikda yuradigan bo'lsangiz, shuni bilib oling, sizda vagus nervi shikastlanishi boshlayapti. Chunki vagus nervi butun qon aylanish sistemasini hamda yurak qon tomir, nafaslarni kontrol qiladigan eng uzun nerv hisoblanadi. Agar unda muammolar bo'lsa, birinchi navbatda yurak tez urishi, taxikardiya. Ikkinchisi nafas yetishmasligi, uchinchisi gapirayotgan holatingizda ham nafas siqish holatlari bo'ladi. Bunga agar shikast yetadigan bo'lsa, sizda tanada og'riq, hattoki bo'yningizdagi bo'layotgan nerv siqishi oyog'ingizni uchidagi, ya'ni ikradagi nerv tortishigacha bo'lib keladi. Siz buni qanaqa qilib kontrol qilasiz? Ikkita donagina mashqi bor, o'sha narsani qilish kerak. Bu narsani men har doim takrorlab, takrorlab aytaman ko'pchilik patsientlarimizga ham и ijtimoiy tarmoqlar orqali ham. Chuqur 4 sekund nafas olinib, 7 sekund chiqariladi. Undan keyingisi ikkinchi mashqi, bu juda ham oson. 10-15 sekund chuqur nafas olib, labingizda qilib 20 soniya qilishingizni o'zi yetarli bo'ladi. Foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamizga obuna bo'lib qo'ying.